Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, aka ukalar. Xudo xohlasa, mana shu qo'yimiz o'zimizga baraka bo'ldi inshaalloh. Ko'rib turibsizlar. Qo'yimiz quloq boshlari, kalla boshlari, горбонос lariga ahamiyat berasizlar. Qo'yimiz qo'zi tushdi hali, Xudo xohlasa. Oldi to'shlari. Hop. Mana akalar. Oyoq kenglik, dumba разрез lariga e'tibor beraverasizlar. Mana jonivor endi o'sishga kelgan. Xo'p, shunaqa qo'y so'raganlarga yana sotuvda qo'ylarimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar, Xudo xohlasa kelishtirib dehqonni olaman degan aka ukalarimizga aloqaga chiqsalaring chiroyli qilib yetkazib beramiz. Xudo xohlasa mana shu qo'yimizni bugun chiqarib yuboramiz. Hozir yana bitta qo'yimiz bor. Hozir Xudo xohlasa mana shuni yuklab berib yuboramiz. Keyingi partiyamizni ko'rsatamiz, akalar. Xo'p, akalar, buni bo'ybaslari 95. Xudo xohlasa quloqlari 20 plyusda. Inshaalloh shunaqani sheriklari bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Afg'on deganlarga afg'on, arashan deganlarga arashan, akalar. Hop, keyingi partiyamizni ko'rsatamiz hozir. Mana akalar, keyingi partiyamiz, akalar. Hop, qolgan ma'lumotlarni mana egalaridan bilib o'taveramiz, ukamizdan. Xo'p, aka, buni bo'ylari 90. 90 plyusga olishaveradi. 90 dan baland. Xo'p, quloqlari Gibrid qo'yimiz aka, Xudo xohlasa afg'onga gibrid, akalar, mana. Afg'oncha. Xo'p, dumba разрез, oyoq kengliklarini ko'rib turibsizlar. Xudo xohlasa kelishtirib beramiz, akalar. Beramiz. Tishlari ham Inshaalloh endi mana. Yordi mana. Endi Ko'rsatib yorishga qo'y. o'tibdi mana, akalar. Endi yorishga o'tdi tishi. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar dehqondan inshaalloh. Mana горбонос, oq yuz kalla, Xudo xohlasa. Mana Yurishlarini bo'ldi, yurishlar, akalar. Yeb ichishiga bir hafta 10 kun garantiya deyaptilar. Garantiya aka, o'zim boqyap turganman. Bo'ldi. Доставка ni qayergacha qilib beramiz? Toshkentgacha, aka. Toshkentgacha. Toshkentgacha бесплатно berasiz. Bo'ldi. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar, Xudo xohlasa. Boshqa tadbirni video qilib beraveramiz o'zim. Bo'ldi. Hop, bo'ybaslarni o'lchab berishaveradi Telegramdan. Beraveraman. Telegramdan aloqaga chiqaverasizlar. Mana akalar, qo'yimiz. Xo'p, like, поделиться qilib qo'yasizlar, tanishlarga jo'natib qo'yamiz, akalar. Yangi ochdik mana shu kanalda. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.